Qadrli hamyurtlar, sizlar uchun Darvoza 25 komandasining 5 yil kafolatga ega bo'lgan hamyonbop va yuqori sifatli darvozalarini tavsiya qilamiz. Sizlar uchun eng foydalisi shundaki, Darvoza 25 komandasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmatlarini bepul amalga oshiradi. 1 kvadrati 500 mingdan 2 million so'mgacha bo'lgan temir darvozalar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga bog'lanishingiz mumkin. Ha, aytgancha Darvoza 25 komandasining Telegram manzili video ostida bo'ladi. Assalomu alaykum, Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Rossiya Xarkovni bombaladi. Ukraina rasmiylari Ukraina shimoli-sharqidagi Xarkov shahriga Rossiya havo hujumi uyushtirilishi oqibatida o'nlab tinch aholi jarohatlangan deya xabar bermoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ko'p qavatli turar joy binosi vayron bo'lgani va 9-12 qavatlar orasida yong'in chiqqanini aytdi. Telegram xabar almashish xizmatida Zelenskiy 35 kishi, jumladan 3 bola jarohatlanganini ma'lum qildi. Keyinroq Xarkov meri aytishicha 41 kishi jarohatlangan, ulardan 4 nafari bolalar. Rossiya kuchlari shimoli-sharqda olg'a intilishga urinayotgan bir paytda Ukrainaning aholisi eng ko'p bo'lgan ikkinchi shahar tobora ko'proq zarbalar nishoniga aylanib bormoqda. May oyi boshida Rossiya Xarkov viloyati shimolidagi bir qancha qishloqlarni nazorat ostiga olgan. Rossiya va Xitoy dengiz kuchlari Okean 2024 doirasida o'quv mashqlarini o'tkazdi. Mashqlarda Rossiya flotining 15 ta kemasi va 10 dan ortiq aviatsiya texnikasi, Xitoydan esa esminetslar va fregatlar qatnashdi. Harbiy kemalar Yapon dengizida raketa va artilleriyadan zarba berish mashqlarini amalga oshirdi. Putin rus armiyasi askarlari sonini 180 ming nafarga oshirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Rossiya armiyasidagi askarlar sonini taxminan 180 ming nafarga oshirib, umumiy harbiy xizmatchilar sonini 2 million 389 mingdan ortiq kishiga yetkazish haqidagi farmonni imzoladi. Tegishli qaror 16 sentyabr dushanba kuni normativ huquqiy hujjatlar portalida e'lon qilindi va 2024 yil 1 dekabrdan kuchga kiradi. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining shtat darajasini 2 million 389 131 birlik, shu jumladan 1500 nafar harbiy xizmatchilar miqdorida belgilashga qaror qildim, deyiladi hujjatda. Putin Rossiya hukumatiga federal byudjetdan mamlakat mudofaa vazirligiga ushbu farmonning 1-bandini amalga oshirish uchun zarur bo'lgan byudjet mablag'larini ajratishni ta'minlashni topshirdi. Qurolli kuchlar shaxsiy tarkibi oxirgi marta 2023 yil dekabrida o'zgartirilgan edi. O'shanda u 2 million 209 130 kishiga, shu jumladan 1 million 320 000 harbiy xizmatchiga ko'tarilgandi. Keyinroq harbiy xizmatchilar soni 170 000 kishiga oshirildi. Polat gumbaz Turkiyada muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazildi. Turkiyaning milliy mintaqaviy uzoq masofali havo va raketaga qarshi mudofaa tizimi SAIPI Product 2 ning sinovi muvaffaqiyatli yakunlandi. Bu haqda Anadolu xabar bermoqda. SAIPI tizimi qiruvchi samolyotlar, qanotli raketalar va havo sirt o'q-dorilari kabi havo nishonlarini nishonga olishga qodir bo'ladi va keyingi bosqichlarda ballistik raketalarga zarba berish uchun tadqiqotlar o'tkaziladi. SAIPI loyihasi doirasida SAIPI Product 1 tizimini qabul qilishni yakunlash va joriy yil oxirigacha foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Hizbullohning tahdidli bayonoti e'lon qilindi. Hizbulloh bosh kotibi o'rinbosari Naim Qosim Beyrutda so'zlagan nutqida 100 ming isroillikni Livan chegarasi yaqinidagi uylariga qaytarishga qaratilgan keng ko'lamli Isroil urushi yana 100 minglab odamlarning ko'chirilishiga olib kelishini aytdi. Isroil 9-kanalning yozishicha, Hizbulloh rahbari o'rinbosari shu tariqa Yahudiy davlati mudofaa vaziri Yoav Galantning Isroil shimoliy chegaralarida xavfsizlikni tiklashga qaror qilgani haqida bayonotiga javob berdi. Biz urushga kirishmoqchi emasmiz, chunki bu hech qanday foyda keltirmasligiga ishonamiz. Ammo agar Isroil urush boshlasa, biz ular bilan yuzma-yuz uchrashamiz va ikkala tomon ham katta yo'qotishlarga duchor bo'ladi, deya ogohlantirdi Qosim. 11 sentyabr kuni Isroil shimolida joylashgan Odet brigadasining zaxiradagi askarlari bilan uchrashuvda Yoav Galant ularni Livanda quruqlikdagi operatsiyaga tayyorlanishga chaqirdi. Bombalanayotgan G'azo 346 kunning asosiy voqealari. Isroil G'azo sektorida bosqinchilik va qirg'in barot urushini boshlaganiga 346 kun bo'ldi. 24 soat davomida G'azo sektori, Yordan daryosining g'arbiy sohili hamda butun yaqin sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar G'azo markazi, Zaytun hududi, Nusayrat va Jabaliya lagerlariga hujum qildi. Urush boshlangandan buyon 41226 kishi halok bo'lgan, 96413 kishi jarohatlangan. G'arbiy sohilda Nablus, Qalqiliya va Al-Halilda bosqinchilarga qarshi shiddatli janglar ketmoqda. Tubas batalyoni qo'mondoni shahid bo'ldi. Al-Qassam brigadalari Rafah hududida ishg'ol texnikasini yo'q qildi va bosqinchilar otryadiga hujum qildi. Iroq qarshilik kuchlarining dronlari Xayfaga hujum qildi.
Yaman havo hujumidan mudofaa kuchlari Dixamar provinsiyasida Amerikaning 10-chi MQ-9 uchuvsiz uchog'ini urib tushirdi. Ushbu dronning qiymati 30 million dollar atrofida. Bosqinchi Isroil matbuoti ma'lum qiladi. Isroil armiyasi Iordaniya bilan chegarada transport vositalarining kirib kelishini oldini olish uchun xandaq qazishni boshladi. Usama Hamdan aytadi. Hamas rahbari Yahyo Sinvarning rasmiy murojaati tez orada tarqatiladi. Bu uning 7 oktyabrdan beri birinchi bayonoti bo'ladi. Garets nashri Isroil armiyasi G'azoda urushish uchun amerikalik muhojirlarni yollashga harakat qilgani, ularda doimiy yashash uchun ruxsatnoma va'da qilingani, biroq hech qanday natijaga erishilmaganini ma'lum qildi. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.